Mening otam boy emas edi. Men 3 marotaba institutga hujjat topshirib, har 3 urinishda ham muvaffaqiyatsizlikka uchradim. Men Harvard institutiga 10 marotaba hujjat topshirdim va baribir institutga kira olmadim. Ular meni xohlashmadi chog'i. So'nggi urinishim esa o'qituvchilar kolleji bo'ldi. Bu oliygoh shaharda 3 yoki 4 darajada turardi. 30 marta ish uchun ariza topshirib, 30 marta ham rad etildim. O'shanda bular men uchun og'ir edi. Men dahshatga tushib qolgandim. So'ng universitetda dars berishni boshladim. Maoshim oyiga $10 tushardi. Chunki men yaxshiroq ish topa olmagandim. 1994-yilda men internet nomli narsa yaratish to'g'risida munozaralar boshladim. 23 kishi bu fikrga qarshi chiqib, bu ahmoqona g'oya. Biz internet degan narsa haqida eshitmaganmiz va sen kompyuter haqida hech narsa bilmaysan deyishdi. Men hech qachon o'zimni aqlli deb o'ylamaganman. Mening muvaffaqiyatga erishishimga hech kim ishonmagan. Hamma shunday derdi. Bu bola boshqacha o'ylaydi. Uning o'ylashi ahmoqona. U hech qachon amalga oshmaydigan narsalar haqida o'ylab yuradi. Men bankdan $3000 qarz olishga urindim. Bu harakatlarim 3 oy vaqtimni olgan bo'lsa-da, men baribir qarz ola olmadim. 30-40 ga yaqin katta biznesmenlar bilan gaplashib ko'rdim va ularning barchasidan rad javobini oldim. Bu g'oyangni unut deyishdi. Ko'pchilik insonlar Alibaba rasvo model deb aytishardi. Men bunga ishonaman. Agar ishlashda davom etsak, u katta natijalar olib keladi deb javob berardim. Biroq men Alibaba bugungi kundagidek katta muvaffaqiyatga erisha oladi deb o'ylamaganman. Meni kelajakda nimadir kutib turganiga ishonardim va buni isbotlash uchun qattiq mehnat qilishimga to'g'ri keldi. Bu tajriba oson kechmadi. Biz 18 ta tashkilotchilar $50,000 yig'ishga muvaffaq bo'ldik va ishni boshladik. Dastlabki 3 yilda biznesimizdan $1 ham sof foyda topa olmadik. Bu og'ir edi. Siz hech qancha pul ishlamaysiz, ammo g'aroyib natijalarga da'vo qilasiz. Axir hech qanday foyda ko'rmayapsiz-ku. Buni internet deydilar. Ha, ammo nima qilibdi? Siz millionermisiz? Hozirmi? Yo'q. Bo'lishni xohlaysizmi? Ha, umid qilaman. Unday bo'lsa men nima uchun sira ortga qaytmadim? Chunki mijozlardan minnatdorchilik mazmunidagi ko'plab xabarlar kelib turardi. Ular shunday deb yozardi: "Bu juda ajoyib narsa. Biz sizga to'lov qila olmaymiz, ammo bu narsa bizga yordam berdi. Agar bizlarga yordam berishda davom etsangiz, siz qachondir muvaffaqiyatga erishasiz." Men bu gaplarga ishondim. Biznesimizni qadam-ba-qadam kichik narsalardan qurganmiz. Infratuzilmaning ekotizimini ham oz-ozdan shakllantirdik. Mana endi 16 yil o'tib, bizning Alibaba, shuningdek Tmall, Taobab guruhlarimiz hamda Alipay kompaniyamiz mavjud. Va odamlar bizni aqlli deb atay boshladi. Bunday kompaniyani qanday qilib yaratganimizning ular uchun qiziqarli edi. Bill Gates, Warren Buffett, Jack Welch, Larry Page, Mark Zuckerberg. Bu insonlar va o'zgalar o'rtasidagi farq shundaki, ular doim kelajakka ijobiy nuqtai nazar bilan yondashadilar. Ular hech qachon shikoyat qilishmaydi. Aksincha, boshqalarning muammolarini hal qilishga harakat qilishadi. Agar ijobiy qarashga ega bo'lsangiz, har doim imkoniyat topiladi. Odamlar bir xil savollarni so'rashadi. Jack, imkoniyat eshiklari qayerda? Mening ishim yo'q, mening unim yo'q, bunim yo'q. Sizda mavjud bo'lgan eng yaxshi qobiliyat bu yosh ekanligingiz. Shikoyat qilmang. Boshqalar shikoyat qilishlariga yo'l qo'yib bering. Odamlar shikoyat qilayotgan joyda doim imkoniyat mavjud bo'ladi. Qanday o'zgartirishlar kiritishingiz mumkinligi haqida o'ylang. O'ylab topganingizdan so'ng darrov ishga kirishing. Men ko'plab yosh insonlar bilan uchrashganman. Ular kechqurun fantastik g'oyalarni o'ylab yotishadi, ammo ertalab turganlarida doimgidek har kungi ishlariga borishadi. Agar tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz, boshqalar natijani olib kelishidan oldinroq harakat qilishni boshlashingizga to'g'ri keladi. O'zgalar uxlab yotgan chog'larda ishlash uchun o'rningizdan turishingiz lozim. Boshqalardan ko'ra ko'proq jasoratga ega bo'lishingiz kerak. Men yoshligimda Ganzo West ko'liga borganman. U yerda bir mehmonxona mavjud bo'lib, ko'plab chet ellik sayohatchilar o'sha yerga tashrif buyurishardi. Men u yerga har kuni ertalab soat 5 da inglizchani o'rganish uchun borar edim. Chet ellik sayohatchilar kelishar va men ular orqali ingliz tili bilan shug'ullanardim. Nima uchun ayni shu vaqtni tanlaganim esimda yo'q. O'shanda shuni anglab yetdimki, chet ellik mehmonlar menga aytib bergan har bir narsa ota-onam, o'qituvchim aytib bergan narsalardan va men gazetada o'qigan narsalarimdan mutlaqo farq qilar ekan. O'shandan beri men har bir narsani o'z miyam bilan o'ylashga o'rgandim.
Fikrlash uchun o'z miyangizni ishlating. Har qanday inson uchun ertaga bu yangilik. Harakat qiling, olg'a yuring. Investorlar nima deyishidan qat'iy nazar, do'stlaringiz yoki ota-onangiz sizga ishonmasligidan qat'iy nazar, siz o'zingizga va g'oyalaringizga ishoning. Jamoangiz ham sizga ishonadi. Kechasi va kunduzi tinim bilmay ishlang. Xatolar qiling. Yiqilgan odamgina balandroqqa ko'tarila oladi. Agar o'zingiz uchun ishlamoqchi bo'lsangiz, boshqalar to'g'risida o'ylang. Chunki boshqa odamlar muvaffaqiyatga erishib, baxtli bo'lgan chog'dagina siz ham muvaffaqiyat qozonib baxtli bo'la olasiz. Pul to'g'risida xavotir olmang. Pul odamlarga ergashib kelaveradi. Odamlar esa o'z orzulariga ergashishlari kerak. Agar qandaydir orzu maqsadlaringiz bo'lsa, hoziroq ularning orqasidan quvlang. Hoziroq ularning ortidan quving. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti.